Men vodiylikman. Bir necha yillardan buyon Qo'qondan Toshkentga kirakashlik qilaman. Bir kuni Qo'qondan Toshkentga ketayotganligimizda uydagilarim bilan Buxoroga o'tishni rejalashtirdik. Yo'lga otlandik. Suhbatlashib kelayotgan edik. Angren shahri kirish asnosida uzoqdan yo'l chetida bir mashina to'xtab turganligini ko'rdik-u, suhbatni to'xtatdik. Sababi odamlardan benzin so'rab zorlanayotgan bir kimsaning mashinasida kichik yoshli ikki bola e'tiborimni o'ziga tortdi. Haydovchi benzinni tugab qolganligini va yana u uzoq vaqtdan beri mashina to'xtatolmay xunob bo'layotganini izhor qila ketdi. Men unga 2 litrcha benzin berdim. Bu bilan uyi yaqinidagi benzin shoxobchasiga yetib borishini aytib, minnatdorchilik bildirib, mashinani katta tezlik bilan shahar tomon haydab ketdi. Men mashinaga asta joylashar ekanman, uydagilarimga shunday dedim. Juda ham shoshib turgan ekan. Orqa o'rindiqda bolalar bor edi. Ehtimol birortasi kasaldir. Bu voqea men uchun oddiy bir holat, keyinchalik esa yodimga ham kelmaydigan hodisa bo'lardi. Ammo Toshkentda bir kun qoldik. Kerakli narsalarni xarid qildik va ertasi kuni Buxoroga safarga otlandik. Eng qizig'i, biz Toshkentdan chiqqanimizda benzin shoxobchasiga yetib kelganimizda yonimda pul yo'q edi. Nima bo'lganligini tushuna olmay qoldim. Xotinimga qaradim, u ham hayron. Olgan narsalarimizni yaxshilab hisoblab chiqsak, keragidan ortiqcha matolarga pul sarflab yuborganligimiz ma'lum bo'ldi. U yoq bu yoqqa kirib qolgan pullarni hammasini jamladik. Bor yo'g'i 20 litrga benzin yetardi. Oldinda bizni katta safar kutar. Faqat Buxoroga yetib borganimizdan keyingina qo'limizga pul tegishi aniq edi. Ungacha nima qilamiz? Qarindoshlarimizdan qarz havola qilamizmi? Biroq 20 litr bilan biror bir kishi Toshkentdan Buxoroga yetib borganini eshitganmisiz? Xullas, benzin quyadigan joyga yetganimizda horg'in bir holatda qo'limdagi pulni uzatdim va 20 litr dedim. Shunda bir savlatli kishi benzin quyuvchi qizga bakni to'ldirib qo'yib, pulni qaytarib berishimni buyurdi. Hayron bo'ldim. Mashinaning baki to'ldirgandan